Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Mana bugunga haqiqiy akula olib kelib qo'ydik. So'raganlarga mana dahshati. Akula degani mana жабра lari bilan, gap isboti bilan akalar. O'ta qo'rqinchli maxluq. Bu yurmaydi, surmaydi. Katta yo'lga olib chiqasiz, qo'yib yuborasiz, suzadi akalar. Eplayolsalaring bo'ldi. 400 talik ejektor, ABS lari bor akalar. Трюк ga nechi трюк ga? Bitta faralarni yoqib beray. Mana faralar akalar. O'ta dahshat. Endi bitta ovozini ham eshitasizlar. O'tgan safar ovozini eshittira olmaganman akalar. Xullas dahshat. Akalar, любой payt kelsalaring mana shu yerdamiz. Manzil o'sha, Andijon Baliqchi. Mana qaranglar, 0 пробег. Eng asosiysi akalar, bizda doimgidek коробка da bo'ladi hamma narsa. Chang tegmagan, boshqa bo'lmagan. Чётки qilib yig'ib tayyorlab beramiz. Akalar, любой payt kelaverasizlar. Uka, men keldim desalaring bo'ldi, shaydaman. Xizmatinglardamiz, xudo xolasa. Mana akalar, bundan boshqa ranglari bor. Xohlovchilarga shu boshqa ranglarni ham ko'rsatamiz. Yozsanglar yoki Telegramdan yozinglar yoki telefon qilinglar akalar, kataloglarimiz bor.